Ertalab 9'dan yarım tüngeçe. 4 saat majlis, 10 dakika tüşlik. Prezident Shavkat Mirziyoyevning sobiq matbuot kotibi uning kun tartibi haqida ma'lumot berdi. Kamil Allamjonovning jurnalist Kirill Altman bilan suhbatda aytishicha, Mirziyoyev haddan tashqari ko'p ishlaydi va o'zini ayamaydi. Standartный рабочий день из чего складывается? Рано утром 9:30 10 вот так вот начинается. Ertalab barvaqt. Soat 9. 9:30. 10:00 ish kuni boshlanadi. Va qachon tugashi noma'lum. Biz har doim aytardik, o'zingizni ehtiyot qiling. Haddan tashqari ko'p ishlayapsiz. O'zingizni ehtiyot qilmayapsiz. Masalan, ertalab biz tayyorlagan digest bilan ish boshlanardi. Har xil ma'lumotnomalar bilan tanishlardi. Keyin qabullar. Ana undan keyin grafik bo'yicha agar tadbir bo'lsa, tadbirga. Uchrashuv bo'lsa, uchrashuvga. Shu alfozda juda tig'iz ish kunidan keyin uyga qaytishni tasavvur qiling. Dam olish kunisiz ishlardik. Nima uchun dam olish kunisiz? Hoyna-hoy yig'ilib qolgan muammolar tinchlik bermasdi. Даже расслабиться. Этот вопрос энергии на самом деле поражает, насколько uning shijoatiga qoyil qolaman. Sizningcha prezident buncha ko'p energiyani qayerdan oladi? Изменить к лучшему нашу страну. Это вот старание и всю эту энергию. Nazarimda bu mamlakatimizni yaxshi tarafga o'zgartirish istagi bilan bog'liq. Yig'ilib qolgan muammolar, ularni tezroq yechish va mamlakatimizni yangi darajaga ko'tarish istagi tinchlik bermaydi. Va o'ylashimcha, xuddi shu narsa katta quvvat ham beradi. Biz prezidentga yetolmasdik. Men charchab qolardim. Men yoshman. U bo'lsa, baribir katta yoshli odam. Lekin unda shunchalik energiya, quvvat ko'pki, menga o'xshaganlarning 10 tasini yarim yo'lda qoldirib ketadi. Ayniqsa, viloyatlarga safarga chiqqan paytimiz soat 8:30 havo qo'nalg'asida bo'lishimiz kerak edi. Buning uchun esa kamida 6:30 uyqudan turishimiz lozim. Biz 8:00 boramiz. Prezident 8:30 keladi. Samolyotga o'tiramiz, uchamiz. Yetib borib kortejga o'tirishimiz bilan programma boshlanadi. Yo'lma-yo'l. Programma shunchalik tig'iz, uni tig'iz qilmaslik ham mumkin, lekin u shuni talab qiladi. Har bir daqiqada nimagadir ulgurish shart. Siz tasavvur ham qila olmaysiz. Suv ichishga ham vaqt yo'q. Choy ham ichmaymiz. Ovqat yeyish ham yo'q. Dam olish ham yo'q. Uchoq zinasidan tushgandan boshlab obyektlar bo'ylab yurishni boshlaymiz. To 12:00 gacha. Tasavvur qila olasizmi? Hammamiz holdan toygan, bir ahvolda. U esa har doim tetik. O'ylashimcha, u insonlar bilan muloqotdan, ularning muhabbatidan oladi mana shunchalik energiya, quvvat va ishchanlikni. Bu obyektlarni aylanib bo'lganimizdan keyin majlis boshlanadi. 3-4 soat muhim global muammolar muhokama qilinadi. Majlisdan chiqamiz. Hammamiz holdan toyganmiz. Prezident xonasiga kiradi. Juda ham tez tushlik qiladi. Bor yo'g'i 10-15 daqiqa. Keyin televizor ko'radi. Yangiliklar tomosha qiladi va biz tayyorlagan digest bilan tanishadi. Mana shunaqa aql bovar qilmaydigan rejim. Prezident matbuot xizmati Shavkat Mirziyoyev 5 avgustdan qisqa muddatli mehnat ta'tiliga chiqqanini xabar qilgan. Bu O'zbekistonda davlat rahbarining rasman e'lon qilingan birinchi ta'tilidir. Aytilishicha, Shavkat Mirziyoyev 13 yillik bosh vazirlik paytida o'zining rahbari Islom Karimov kabi ta'tilsiz ishlagan. Karimov davrida davlat rahbarining kun tartibi davlat siri hisoblanardi. Komil Allamjonovning aytishicha, Shavkat Mirziyoyev mamlakatda bo'layotgan hamma narsadan yaxshi xabardor va unga olib kiriladigan ma'lumotlar filtrlanmaydi. Unga ko'ra, prezidentning o'zi ham bevosita internetdan ma'lumotlarni olishi mumkin. Komil Allamjonovning aytishicha, O'zbekistonda internetni bloklagan shaxslar hozirda qamoqda o'tiribdi, prezidentning esa hatto mobil telefoni ham bor. Я видел, когда он пару раз разговаривал по мобильному телефону. Может, он своему сыну звонил.